xizmat xodimlari doimiy ravishda targ'ibot va tushuntirishlarni olib borishiga qaramasdan urgutlik shovozlar yana nikoh to'yi marosimida guruh-guruh bo'lib harakatlanib, turli qoidabuzarliklar sodir etgan. Ayni paytda ularga nisbatan tegishli tartibda choralar ko'rilyapti. Saksiyadadir. Dirif qilgan bizni. Haftalar bilan birga haydab, notlini qilgan bizni. Nima sabab bo'ldi transportingizni mana shu holatda yo'nalishini keskin o'zgartirib, manevrlar qilib boshqarish? Bilmaganda bizni nima bo'lishini. Haydovchilarga raksga chiqmanglar, haydamanglar, dirif qilmanglar degan tavsiya beramiz. Shunday vaziyat bo'ldi, haydab qo'yibmiz. Qiziqarli qilib, afsusda odam. Endi aniq to'ylarga, marosimlarga chiqish yo'q. To'y zo'r o'tmaydi-yu. Meni fikrimcha endi xohlamagandim o'zim ham. Prostatek o'rtoqlar iltimos qilganiga chiqib yurgan shu. Endi xulosam bunaqa ishlar qilmaslik kerak shu. Bular ishlagandikda bir vaqtlar endi bitta to'yga xizmat qilib berasiz deydi. Shunga boruvdim-da. Qiziqonli qilib kartish qildik. Shunaqa holat kelib chiqdi-da endi. Haydovchilarga tavsiyam shu taksiga chiqmasin iloji boricha shu kartishga qandashmasin deymiz da nima deymiz. Siz ko'p chiqarkansiz aksiyaga. Endi qachon chiqib turamiz? Endi chiroyli chiqish uchun videoga. Aynib shaymamiz, qaytarilmaydi. Qoidaga qarab aytamiz.